Shoshmanglar. 1 minut o'tkazmaymiz, просто tomosha qilamiz. Biza eng zo'r набор ni kobaltchi akalar uchun, eng sabrli akalar uchun набор ni zo'rini qilib qo'ydik. Ko'rishlaring mumkin. Akalar, полный full bo'ldi. Chashka, amortizator jam bo'ldi. Stabilizator rezinkalarigacha, rulay kolonkalarigacha remont bo'ldi, akalar. Сальный blok mushtum, hamma narsasi almashdi. Orqaga Orlando amortizator qo'yganmiz. Orlando amortizator ham qo'yganimizda ham, akalar, ko'rishlaring mumkin, o'zini boltda o'rni katta bo'ladi. Biz ham unga втулка larni плотный qilib yasatib qo'yganmiz, akalar. Mana shu лайфхак bo'ladi bilmaganlar uchun. Xo'p. Bu eng oxirgi full varianti bo'ladi, akalar. Sabrli akalar uchun xuddi mana shu набор imizni sizga ham qilib beramiz. Agar yoqqan bo'lsa, bitta like, подписка ni bosib qo'yamiz. И akamizdan живой отзыв olamiz. Aka, qanday, yoqdimi ishimiz? Zo'r chiqibdi. G'oyat. Zo'r, kelinglar. Kelinglar. Ertalabdan kutganlariga, Xudo xohlasa, bizani bonusimiz shu bo'ladi. Mana yerlardan bunday olib ko'rsatdim. Tikpalar, tikpalar. Mashina nomerini olib qo'y. Akalar, aloqaga chiqinglar, telefon qilinglar. Xuddi shu набор da sizlarga ham qilib beramiz.